Tüpürdüm. Kuşlar yine gepigi. Senden oy. Bir nersen solumakçıydım. Maftuna, nimaga gapirmaysan? Nimadandir bezovtamisan bolam? Nurmat aka keldi oyi. Qani soatni yech? Soatni yech dedim. Ya onayını deysen, ya oşa kızını. SMS kıp jönetken numerimden çıkadı. Aytkençe. Bugün Zümrüt'ün tuğulgen günü. Menden nima istiyorsunuz? Oğlum mu, o'z holiga qo'y. Aks holda. Videolarni internetga joylayman. Keyin oğlum senden voz kechadi. Videoni bemalol internetga qo'yishingiz mumkin. Nima? Agar shunaqa qilsam, sharmandan chiqadi. Shu videoni internetga joylasangiz, oilamni haqorat qilganingiz uchun sizni sudga beraman. Har bir ishingizga javob berasiz. Tushundingizmi? Xush kelibsiz. Ziboxon, kiravering. Marhamat, tortinmang. O'zingizni uyingizga kelgandek his qilavering. Siz shu yerda yashaysizmi? Ha, shu yerda yashayman. Qani o'tiring. O'tiring. Ziboxon, nima istaysiz? Choy, qahva yoki shokolad bilan vino keltiraymi? Ichib ko'rganmisiz? Yo'q. Unda sizni o'zim mehmon qilaman. Men hozir kelaman. Xo'sh, Ziboxon. Zerikib qolmadingizmi? Yo'q. Mana bu shokolad. Mana bu esa vino. O'zim sizni bir mehmon qilay. Qadimda greklar vinoni mabutlar ichimligi deyishgan. Mana oling Zebo. Albatta, tanishganimiz uchun ichamiz. Qani oling. Bu qanaqa ichimlik? Mast qilib qo'ymaydimi? Ziboxon, buncha sotdi bo'lmasangiz. Bu aroq emas-ku. Vino mast qilmaydi. Vino muammolarni chetga suradi. Kayfiyatni ko'taradi. Qani aloqali. Qo'limni qaytarmang, tanishganimiz uchun.
Açık'ı bu. Ben içmemem buna kaçımlığını. Ah. Açık'ıyım Zibokhan. Tam mı şuna ka? Az gün içip göreyim. Yokmasa mail içmeyiz. Kana alakalı. Olsayız çok kulumunu kaytarmayın. Ali. Eğer akamla restoranı da işleşini isteseniz, içesiz. Ali. Ay. Ah. Mi hazır. Bir dakika. Alo. Bu ayolun nimasi deb yoqmayapti menga. Keling. Oyi, mana yetib keldik. Mana shu. Qiz aniq rozi, to'g'rimi bolam? Rozi, onajon, qizim, onasi ham rozi. Maftunaga aytganman, sizlarni kutib o'tirishibdi. Xo'pmi? Xo'p. Mayli, yur Gulbahor, kiraylik. Xo'p. Duo qilib tur ukajon, shashtimizdan qaytarishmasin. Endi bu yog'i sizdan-da, opajonim, xo'pmi? Iltimos, ishni bitirib chiqing, xo'pmi? Xo'p. Omad. Vay, işi buldunuz mu? Yoktu mu? Sal açık iken ku, dekin yoktu. Minnime de geldim Zibokhan. Eğer akamga makul bulsengiz, buna kadar içimliklerini her gün içeceğiz. Boş sizi aile mi yaptı mı? Başım mı? Az gün aile yaptı. Hiç kısı yok. Şahlapa, akengiz kaçan geldi? Hazır, qo'ng'iroq qilaman. 10-15 dakikalarda kelib qoladi. Men hazır. Yo'q. Bu ayolni aniq bir narsasi bor. Vinoga uyqu dorisini qo'shib qo'ydim. Hali zamon xulab qoladi. Tezroq kelinglar. Xo'p, tushundim. Hali uyqu dor qo'shganmidingiz, a, opachon? Voy, Zibokhon, qanaqa uyqu dori? Singlim telefon qildi. Eri iki kundan buyon uxlamayotgan ekan. Uyqu dori ber, uxlab qoladi dedim. Shunaqa ekanmi? Ha. Mayli. Unda siz ham hozir uxlab qolasiz. Tushunmadim. Oy, Zibokhon. Siz meni noto'g'ri tushundingiz, Zibokhon. Zibokhon. Ish qilib shu uy mumkin. Adashmadingmi? Yo'q.
Nurmat 54 uy degandi-ku. Mayli. Hozir. Voy. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Radonxon opani uylari shumi? Adashmadikmi? Ha, yo'q, adashmadingiz. Men bo'laman Rano opa. Men Nurmatning oyisi bo'laman. Qulchilikka kelgandik. Ha. Xush kelibsizlar, marhamat. Kir singlim. Kiring, kiring. Hamma yog'imni yulib tashladi-ya. Yer yutkur. Qiz bola ham shunaqa yovvoy bo'ladimi? Telefonim. Mana. Echidi-ya. Ush. Qolaysin g'ur. Alo. Kelib yurmanglar. Qiz bizga mos emas ekan. Kvartirani o'zgartirish kerak. Agar Zebo borib Melisaga xabar bersa, hammamiz shurimiz quriydi. Bo'pti. Oy, oy. Ha, Xosi? Menga kimni ro'para qilding? Yovvoy mushukni o'zi ekan-ku. Bitmadi. Bitmadi deyapman senga. E bo'pti. Oy, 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 oy. Xush kelibsizlar, mehmonlar, xush kelibsizlar. Rahmat. Rahmat, rahmat. Xush vaqt bo'ling, Ra'noxon. Uyingiz shinam ekan. To'g'ri, biznikidek katta emas-u, lekin yashasa bo'ladi. Shunisiga ham shukr opa. Ha, birov domda, birov mundaro uyda yashaydi. Hammaga hammas. Dang'illama uchastkalarda yashash. Gap bilan bo'lib sizlarni tanishtirmabman. Bu mening singlim Gulbahor. Tanishganimdan xursandman singlim. Men ham. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Sog' bo'ling. Siz bilan quda bo'lish peshonamizga yozilgan ekan. Mana qulchilikka kelib o'tiribmiz. Maftunaxon ismli qizingiz bor ekan. Farzandimning baxti uchun kerak bo'lsa kambag'alni ham, gadoni ham uyiga borar ekansiz. Mana kirib keldik. Yaxshi qipsiz. Xush kelibsiz opa, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Maftunaxon. Qizim, choy olib keling. Maqsud. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana u qiz bu yerda nima qilyapti? Zubaydan aytyapsizmi? Ishlayapti. Yangi sotuvchi qizimiz-ku. Yana qanaqa sotuvchi? Ising joydami seni? Farhod qayerda? Farhod aka chiqib ketgan edilar. Kerak paytda bularni topib bo'lmaydi-da. Ana o'qizga aytgin. Men uni tashqarida kutaman. Xo'p bo'ladi.
Ha ona? Onası menge yoqdi. Tili shirin. Kam siqim. Juda yaxshi ayol ekan. Voy. Maftunachi. Maftuna yoqmadimi? Gulli shiringina qiz ekan. Oye, ochig'ini ayting. Qiz yoqdimi? Yoqdi desa ham bo'ladi. Mayli, mashinani yurg'iz, qolganini mashinada gaplashamiz. Assalomu alaykum. Sen bu yerdan nima qilyapsan? Opangdan endi qutuldik deganda sen paydo bo'ldingmi? O'g'limni tinch qo'yasanlarmi yo'qmi? Senga bu yerda ish yo'q. Bor ket. Ket dedim senga. Yana bir marta o'g'limni yonida senlarni ko'rsam, xafa qilaman. Tushundingmi? Alo. Ha. Eshitaman. Nega bo'lmaydi? Nima uchun bo'lmaydi? Senlarga necha marta gapirishim kerak? Ha? Nima uchun? Men bilmayman. Hal qillaring o'sha narsani. Tushundingmi? Hal qillaring. Tushunarlimi? Ha. Ana o'g'i ham aytgan. To'g'rilasa o'sha ishlar. Sen etken indik Maftuna, Nurmatni sovchilariga ham o'ylab ko'ramiz deb javob berdim. To'g'ri qildingiz oyi. Menga qara bolam. Senga nimalar bo'lyapti jon bolam? Nurmatni o'lgidek yomon ko'rarding. Shu yaramas bilan uchrashding-ku, ayniding qoldik bolam. Ayniganim yo'q. Ular yana kelishadi, bolam. Nima deyishimni istaysan, bolam? Xo'p deymanmi? Maftuna, xo'p deyishim kerakmi? Qizim, yo men biron bir bilmaydigan gap bormi? Bolam, yuragimni siqma, iltimos, ayt. Avval kelishsin. Kim bir gap bo'lar? Yaxshimisiz? Hech qayeringiz og'rimayaptimi? Ahvolingiz yaxshimi? Qizim, ahvoling yaxshimi? Hech qayering og'rimayaptimi? Feruza qizim, sen bor, ishingni qilaver. Bor. Rostdan og'rimayaptimi? Ha, qizim. Hech qayerim og'rimayapti deyapsan-u. Mashina turtib yubordi-da, qizim. Hozir tez yordamga qo'ng'iroq qilay. Kerak yo'q. Sen meni o'limdan qutqarib qolding, qizim. Nima qilsam qarzimdan qutulaman? Aytaver, tortinmi? Pul bersam olasanmi? Ha, aytgancha sizlar ijarada turasizlar. Shu uyni bugun pulini to'lab, nomingga o'tkazib beraman. Bo'ladimi? Unda nima qilay, ayt. Ayt qizim. Nima qilsam rozi bo'lasan? Menga ish kerak. Ish? Sen meni kechir qizim. O'ylamay gapirib yuboribman. Seni ko'nglingni og'ritdim. Do'konda ishlayver. Senga boshqa sotuvchilarga qaraganda ko'proq maosh to'layman.
Mayli mi kızım? Xafa bo'lmagin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Hammasini eshitdim. Kasalxonaga olib bormadinglarmi? Chaqirmoqchi edim. O'zi ko'nmayapti. Zubayda, agar kasalxonaga borishni istamasangiz, kasalxonani o'zini shu yerga chaqiramiz. Hozir. Alo, Qudrat. Eshitaman? Yaxshimisan? Tez do'konga yetib kel. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ish bor. Xo'p. Kelanavi uskunalaringni ham o'zing bilan ol. Xo'p. Shoshil. Xo'p, tushunarli. Kutaman. Hozir boraman. Bo'pti. Tezroq bo'l. Bo'pti. Oyi, men keldim. Oyi, uydan begona atirli xati kelyaptimi? Mehmon keldimi? Ha. Sen yaxshi keldingmi? Yaxshi. Sovchilar kelishdi. Maftun opamgami? Ha. Farhod aka sovchi qo'yibdimi, oyi? Opa? Oyi? Men yomon gap aytdimmi? Farhod jondan emas. Boshqa odam sovchi qo'yibdi. Boshqa odam? Kim u? Vaqti kelganda bilib olasan, qizim. Sen ish topdingmi, shundan gapir. Ha, bir ish topgandim. Sharti ma'qul kelmadi. Ha. Mayli, bola. Bir gap bo'lar. Ish ham topilib qolar. Bor, kiyimlaringni almashtir. Xo'p. Zubaydaga bilmagan narsasini o'rgatgin, tushunmaganini tushuntirgin. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Ha, unga ko'z quloq bo'lib turgin. Birortasi xafa qilmasin tag'in. Tushundingmi? Boshing bilan javob berasan. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Bor ishingni qil. Xo'p bo'ladi. Yana xo'p bo'ladi deydi-ya. Et. Tovba. Maftuna opa? Ha? Maftuna, shoshmay tur. Senda gapimiz bor edi. Seni sayrga taklif qilmoqchi edik, nima deysan? Taklif kimdan chiqqaniga qarab albatta. O'g'lim, Maftuna opangni sayrga taklif qilamizmi? Taklif qilamiz. O'zidan so'rab ko'rish. Ketdikmi Maftuna opa? Siz taklif qilsangiz mayli, ketdik. Sayrdan keyin nima qilamiz o'g'lim? Maftun opam uylariga kuzatib qo'yamiz. To'g'ri aytdimmi, dada? To'ppa to'g'ri. Voy, ayollari. Qani ketdik. Ure! Ketdik.
Sen Maftuna, nimaga bitta telefon qilganimni ko'tarmaysan? Yaxshi. Oying sovchilarimga maslahat qilamiz debdilar. Eshitib qursam bo'ldi. Endi bu rozi bo'lgani, to'g'rimi? Nega indamaysan? Onam keyingi borganlarida javobingni berasan. Xo'pmi? Alo. Yüz bergan voqeani Farhoddan eshitdim. Qayer zo'rayapti? Agar biror joyi zo'rayotgan bo'lsa ayting. Men faqat yurak urishingizni tekshirib ko'rmoqchi edim xolos. Boshingiz aylanmayaptimi? Baribir kasalxonaga borib ko'rikdan o'tishingiz kerak. Qudrat to'g'ri aytibdi, Zubayda. Kasalxonaga borsangiz yaxshi bo'lardi. Yo'q. Bo'pti. O'zingiz bilasiz. Bo'pti, sizlarni xoli qo'yaman. Xo'p. Zubayda? Zubayda? Men yaxshiman. Rahmat.
Mümkün mü hocayın? Ha mümkün. Kim bilen gaplashyapsa ki? Gaplashmoqchiydim. Ne kadar Zumrad qo'ng'iroqlarimga cevap bermayapti. Belki siz bilen gaplashishni xohlamayotgandir. Boy olib kelingan mahsulotlarning hujjati. İmzoyingiz kerak. Cevap berishni xohlamayapti deganingdan nima tushunish kerak? Kunduzi oyimni restoranga kirib ketayotganlarni ko'rgandim. Buyog'iga o'zingiz xulosa qilavering. Nima? Oyimga restoranda nima bor ekan? Tinchgina uyda o'tirsalar bo'lmaydimi? Buni endi ularni o'zlaridan so'raysiz. Mana bu yerga ham qo'ying. Rahmat xo'jayin. Oyim yana nimandir boshlab yuribdilar. Lekin nimani? Assalomu alaykum. Rana xola, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Yaxshimisiz, Farhodjon? Rahmat. Maftuna bilan gaplashib olmoqchi edim, xola. Bolam. Sizdan bir narsani iltimos qilaman. Maftunani tinch qo'ying. Xola, lekin onestingi ayolman. Menga xo'p deng, bolam. O'zingizni ham, Maftunani ham qiynamang. Sizdan bitta iltimosim, jon bolam. Mendan xafa bo'lmang, bolam. Alo, assalomu alaykum. Ming marta qo'ng'iroq qildim.
Nega javob bermaysan, Zumrad? Hoy. Oyizga o'xshabsiz ham dag'daqa qilyapsizmi, Abror aka? Oyiz restoranga kelganlar yetadi o'zi. Restoranga kelganlarni eshitdim, xabarim bor. Oyimi gaplariga e'tibor berma, Zumrad. Menga tashlagan videolarigacha. Unga ham e'tibor bermaymi? Yana qanaqa video? Telegramga kiring. Sizga ham jo'natganman. Oyizdan haqorat eshitish jonimga tegdi. Menga boshqa qo'ng'iroq qilmang. Yo'limni ham poylamang. Meni tinch qo'y. Yo'q, Zumrad, meni eshitgin. Zumrad. Rano opa, labbay, umringizda sport ushlab ko'rganmisiz? Shunaqa ham palapartish sportadimi? Men palapartish chiqganim yo'q, Zulfiya. Qaytadan sporing. Xo'p. Bo'lmas. Xo'p bo'ladi. Tekinga ish qilyapti. Ah, oyi, oyi. Nimalar qilyapsiz? Nimani rasmga olyapsiz? Maqsud. Keling. Savdo qalay? Har doimgidek. Bu yerga do'konga o'zing qarab tur. Xo'p bo'ladi. Zubayda. Ish vaqtingiz tugadi. Kiyimingizni almashtirib chiqing, o'zim sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p, hozir. Qalay? O'rganyaptimi? Ha, o'rganyapti. Zubaydadan ajoyib sotuv ishi chiqadi. Bo'pti. Oye, qayerdasiz? Oye, bu yoqqa qarang, oye. Tinchlikmi, o'g'lim? Nimaga baqiryapsan? Nega bunday qildingiz? Zumrad sizga nima yomonlik qildi? Ofitsiant qiz ustimdan shikoyat qildimi? Iltimos, oyi, Zumradga jo'natgan barcha videolaringizni tez o'chirib tashlang. Videolarni internetga joylasam, Zumrad meni sudga berar ekanmi? Sen nima qilasan? Kasaloneyni qariyalar uyiga tashab kelasanmi? Oyi, iltimos. Yo ko'chaga uloqtirasanmi? Voyaga yetding. Yedigan noningni o'zing topyapsan. Cho'ntagingda puling bor, tagingda mashina bor, a? Endi ona kerak emasmi? Shunaqami? Men bunday deganim yo'q. Nimaga Zumradni bunchalik yomon ko'rasiz? Uni aybi kambag'al oilada tug'ilganimi? Meni aybim nima, oyi? Shu qizni yoqtirib qolganimdami? Meni aybim nima? A? Qaysi gunohim uchun uyimda xizmatkorlik qilgan ayol bilan meni quda qildirmoqchisan? Menga qara. Zumradni unut. Senga o'zim qiz topaman. Siz topgan qiz bilan kim yashaydi? Menmi yoki sizmi? Sen? Xullas, gap shu, Abror. Yo onangni deysan, yoki Zumradni. Tanla. Tanla bo'ldim. Siz topgan qizni baxtsiz qilgandan ko'ra, uylanmay o'tganim yaxshi.
Xullas, gap shu Abror. Ya onangni deysan, yoki Zumratni, tanla. Tanlab bo'ldim. Yo'q. İltimos Zubayda. Hech qayerga bormaysan, Maftuna. Yo'q demang, oyi. Farhod akaga aytadigan gaplarim bor. Buni umuman iloji yo'q. Dada, men Maftunani... Biz bu haqda gaplashganmiz. Maftunani unutasan. To'g'ri og'a so'g'ibdi. Zora? Nima? Ey xudoyim. Meni qizlarimga nima bo'lyapti? Ye, otasi tengi odam meni qizimga nimaga telefon sovg'a qiladi? Bular meni yaqinda jinni qilib qo'yishadi. O'g'lining kayfiyati rasvoyu. Nima gap Shirin? Bilmasam. Bilmasang bor qara.